ilohim baxtingizga, taxtingizga ko'zlari tegmasin deb qolamiz. Bordim yana Rossiyaning Volgasiga, bir oy ishlab ishqim tushdi olgasiga. Tushunmasa sherlar aytsam o'zbekchalab o'yinga beray Andijonning polkasiga. Qanday yigit ekanligim ko'rib qo'ysin, mayli o'ris bo'lsa-da hol so'rib qo'ysin, meni o'ziga aytolmagan bitta aybim malla sochin mamichkasi o'rib qo'ysin. Tili bilmayin har kuni bir o'laverdim, nima deysiz alamlarga to'laverdim. Shohruxxonning so'zsiz sevgi filmidagi unga soqov oshiq yigit bo'laverdim. O'rizbachcha o'rizchalab so'kib ketar, yurt sog'inchib ko'z yoshimni to'kib ketar. Olgaxonga jo'rtaga ham ketdim desam oyog'imning ostiga tiz cho'kib ketar. Akasini seni yaxshi deb birat dedim, menga ish top yo dachangni kurat dedim. Yani plivay sestrayni olganizki pasport qilay shu mushkulni tuzat dedim. Muzofir vatandoshlarimiz vatanimizga omon kelsin deganlar bir chiroyli qarsagingizni darib qo'ysiz.